Qachongacha xotiningdan qo'rqib yashaysan? Uyda xo'jayinmisan, o'zi? Dastingdan aylanishga ham chiqolmaymiz hech qayerga. To'g'ri, erkakmisan, xotiningga gaping o'tadi uyingga. Erkakni gapi o'tishi kerak. Telefon qilib ayt. Man jo'ralarim bilan toqqa ketyapman deb ayta olasan. Стоп! To'xta! Aytaman, telefon qilib aytaman. Men uyda boshman, uyda men boshman, jo'ralarim toqqa ketyapman. Bo'ldi, hozir. Bo'ldi, jim bo'lib turinglar. Gapirmang. Gapirma. Gapirmang. Ayt, ayt, tez bo'l. Aytolmaydi. Alo. Ha, yaxshi o'tiribsanmi? Xullas, bugun men toqqa jo'ralarim bilan ketyapman. Ishing bo'lmasin, boraman tog'ga. O'tirishga borib 2 kun qolaman tog'da. Tushunyapsanmi? Ha, gap qaytarma. Ey, onnan, gap qaytarma. E, Ko'tarmadi. Ha? Ko'tarmadi ya telefonni. Aldab o'tiribdi. Ko'tarmadimi? Ko'tarmadi. Sanga ham shunaqa bo'lganmi? Bo'ladi, bo'ladi. Sizlarda ham shunaqami deyman-da. iPhone купи.